Eshigiga shundayman, patir olib chiqay uni. O'g'lim, magazin kirganingda yaxshi семечка bilan quritobchi, yo'lda ko'nglim ko'tariladi-da. Xo'p, ona. Oyijon, Og'abek aka, mayli, patir oling, lekin qurt bilan семечка olmang. Usti nam bo'lishi mumkin, chang bo'lishi mumkin, infeksiyalar и ichidan ham juda ham ko'p puch chiqadi. Ammo sizlarga zo'rini olib kelib qo'yganman. Oyijon, ko'rsataymi? Mana tam zo'r семечка lari, ishoning, shunaqa zo'r. Xohlasangiz tuzlangani, xohlasangiz tuzlanmagani, ko'nglingizni ham aynitmaydi. Katta katta, mag'zi ham shunaqa mazali. Qarsillatib chaqib yeb ketamiz. Toshkentgacha bemalol yetadi. Maza qilamiz. Kelin, nima balo, ikki qop семечка olganmisiz? Ona, bu mahallaga olgan hamma семечка ni. Siz buni oldin yeb ko'ring. Ichidagi mag'zi to'la to'la, mazasi вообще shirin. Toshkentga borgunimizcha hammasini chaqib bo'lamiz, chunki bitta chaqqan odam o'zini to'xtatolmaydi, oyijon. Shunaqa. Siz buni chaqib ko'ring, Og'abek aka, вообще zo'r. Kelin, haqiqatdan juda zo'r ekanda, yana bering qa семечка ngizdan. Yo'qdim, oyijon, aytdim-ku, borgunimizcha chaqib boramiz. Ko'nglingizni ham aynitmaydi, ichlari ham mazali. Me.